Assalomu alaykum. Bebaki Xorezm. Bugun yana 8 may. Ha, balıkçılarımız ham kelib boshladi. Ustalar gullandan ay? Hava gullaydi. Gullandan. Kelaverasizlar. Gullanlar, like bosib, kommentariy yozib ketaverasizlar, daniqallar. Usta balıkçı bular. Ko'na. Места природа yoqdimi? O'rmonni arasida eding. Boshladik, xudo xohlasa. Ochilishini. Baliqchilarimiz gap boshladi. Bugun namoz juma kuni bo'lgani ko'p odam hozir endi yo'lda, ko'p odam jumadan chiqib kelacak. Yani o'zlarimizni Urganchda proflar. Qani, tutdingizmi? Ko'rsating, ko'rsatib berali. Setkandiklar bersangiz bo'ldi. 1,5 basami? Bosib boradi havo. Ha, 1 kilo 300. 1,5. Mana. Omadingizni bersin. Bosavering, aziz, dam oling. Men природа da yana bir mashin keldi. Izinda yana bir mashin. Ko'p odam yo'lni topib bilmayapman. Endi YouTube'da birinchi kuni, ikkinchi kuni deb kunda video qo'yib boraveramiz, xudo xohlasa. Natijalar bilan. YouTube kanali. Içinde balıkçıların içinde danıdan adamlarınız bo'lsa, kommentariy yozib ketaverasizlar yana. Izzati yeyib sayada. Qachonman qang'irib uravermaydi, kutasizlar. Ya ne diyeyim. Dikki yerlere borganni Shagayshi, masalan, Озерный lara borsangizlar ham shunday-ku. Bu jo'ramiz yine. Ne bo'ldi? Ishi turgan yaxshimi ekan? Shunda urami? Yenglabdi-ku qarmoqlarni. Bo'ldi shu, xumor o'zi. Xumor bosdimi? Hava. Qani, ko'rali xumor bosganini. YouTube kanala qo'yamiz buni. Danidanlar. Ha? Kime? Makka qo'nchi desa taniydilar. Bakı qovuncha? Makka. Makka, Makka yine. Maqsudmi? Doğru. Mahmud. Mahmud. Bazarda yine qovunchalarni eldi. Sazalla ne oldu? Yine mesela bir karış, ikki karış, uch qarishlik sazan. 2,5 qarış. İki Necha kilo keladi har qaysi примерный? Примерно 6 kilo chiqadi ikkisi. Ikkisi 6 kilo keladi. Nechuk, природа zo'rmi? Zo'r. Pul emas, arziydi. Yani 20 ming, 30 ming so'm kelasizlar qarmoq deb ko'ri odamlar oldilar. Borasan ko'ri. Ey, ular ham hammaniki ham biznes. Hepimizni boshqa Lekin miyda balık yerimiz, ishindan balıklar bo'ladi. Topishaylik kichkina. Tashlasan ham iladi. Kelaverasizlar. Главный dam olib, balık ilmasa ham dam olib o'tiraman deydi yine. Yetti karra olimpiya chempioni yine. Zo'r yer ekan lekin mana. Yoqdimi? Zo'r. Ikkini qachirdim. Ikkisi yetdimi? Krichok miydalik yetsa bo'lmaydi bu yere. Balıklar badli. Yerga kelgan. Balık badli. Zo'r ekan lekin. Krichokdan shuning uchun yani shidoyni dörtliklaridan qo'yish kerakda. Shidoyni dörtlikini. Şimdi natijalarni qo'yib boramiz. Xudo xohlasa yana keldi. Hozir balık tutgandan keyin ham qo'yamiz. Природа zo'rmi? Zo'r zo'r. Hozir geldim. Jo'ralar bilan kelib shashlik pishirib, ballanam ekkasa bo'ladi. Eng chetroq o'tib, hech kim ham ish aytmaydi, hech kim so'zlamaydi. O'rmon yana. Bizada shu tutgan balıkning kilosi 70 ming so'm qo'yib qo'yibmiz. Olgan pulimizga 10 ming so'm qo'yib qo'yaveramiz. 20 mingdan olsak 30 mingdan, 40 mingdan olsak 50 mingdan qo'yaveramiz kilosini. Bozor o'ynab turadi, ana shunga qarab ishlataveramiz. Arzon topsak masalan, lekin mesni balık yeramiz. Mesni balıklarni o'zlarimizda yetishtirilib turgan balıklardan yeramiz. Undan tashqari ichida uchari bor, ilon baliq. Tashlab o'tiribman. Baliq bormi? Ha, usta bildiribdi, usta. Ha, usta bildiribdi, hozir ko'rsan olib ko'rsatasan yine. Ustalar YouTube'da yurishsin. Dam olib o'tiribdilar, oyoqni uzatib. Tikib turibdi, boyga. Природа. Природа gap yo'q umuman. Elay degan yerlar ha. Bilsangiz jo'taman dedi ham jo'tarmaydi. G'ir devarak, g'ir devarak o'rmon ha. Rossiyada buni bizada to'g'aylik deydilar, bu yoqda o'rmon deydilar. Ova. Bizani o'rmonimiz shu. Ko'rasan? Ustani tutganini ko'rali. Oho. Do'konga borib boshqa садок oladi usta. Точно bilaman eshak. 2 kilo, 1 kilo 800 orgala. Nima joy. Farmon, Farmon, assalomu alaykum. Nechik natija? Hozir keldingizmi? Ha, yaxshi, omadingizni bersin. Nima joy? Setka suvda-ku baribir. Qo'ng'ishilar. Ha, qo'ng'ishinikimi? Qo'ng'ishi uyquda. Azanda baliq bormi ekan bu yerda deb turadi. Ina-ku. Hı? Üstümni qarab etadi bu deb turibman. Sazanlar. Bular ham shu 2 kilo keladi ekan. O'sha to'rda o'tirgan брат lar bir xalta tutdilar. Nishab pulini to'laymiz endi mana dedilar. Kilosini odammi? Ya qo'shni ko'rib turdiku, yerda ya qayirib ketdi-ku. Bu qayirib ketdi. Bu yerga kelib qochirdim-ku buni. Крючок ni ayirib kesibdi bu. Yana. Yana. Ochilib yotdi крючок. Yana. Ana. Крючок. Bo'yinni. Yana. Крючок ga qara. Крючок ni qayirib kesibdi. Ochilib yotdi-ku bu. Ikki bitta ketdi axir. Najun chiqib ketdi deb o'tiribsiz. Hey, benim sonrasını silkme doğru. Ey, yaxshi. Nishatdi, nishatchay. Садок suv tushmabdi-ku hali. Qaçırıp o'tiribdi ekan. Az to'g'irlab beraman montajlarni. Ha, usta. Qarmon, qarmon. Nechik, bormi? Siz ham qochirdim. Крючок miyda bo'lsa, baliq bodli, baliq bodli Shu yirtadi og'zini. Yok kolda adam çolpun olsa alsam bo'ladi uni kolda adam bo'lsa. Zal yo'q, yana ham keladi. Balık tuttu zo'r. Qani. Birada ikki bo'libdi siz demang. Qani bir yoqqa raqali yeb bering. Oo. 2 kilo chiqadimi? Ha? 2 kilo chiqadi. Ajoyib. Nasib etsin. Keyingisi ulluda. Gullandan брат larimiz. Bu yoqda yana bolalarni olib dam olamiz deb bolalar bilan qarmoqlarni. Xudo xohlasa har kun yunora YouTube'a qo'yib boraveramiz. Shundan keyin mehmonlarni natijalarini, toza baliq yerilganlarni qo'yib boraveramiz. Yerib turamiz endi baliq tez tez. Xudo xohlasa kelaverasizlar. Mana kelib turibdilar. Vaqti bo'lganda kelib, 2 soat vaqti bormi, 3 soat vaqti bormi, kelib baliqchilik etib, tutsa baliq olib ketadi, tutmasa dam olib ketadi. Hech qanday to'lov yo'q. Tutmaganlara, tutganlara to'lovlar yana. Ikki tapchanimiz bor. Bir urli tapchanimiz bor. 15 odam полный sig'adi. Keyin chanda yana bir tapchanimiz bor. Keyinchalik aryanlar ham qo'yamiz. Yanında başım. Ustalar kelib dim qisliq degan. Ko'rib qol, ko'rib. Ko'rdingmi? Yurdim deydi. Kallasini urmang. Yo'q. Shuni ushlab o'tiribdi-da. Ay siz ham ushlaysizlar. Hozir urib bir urib boshlaydi. Uzi boshlanadi, uh bilan terisini aylantiradi. Sarpa. Ya buni to'ymaydin buni. Kangır vuraveradi kangır. Yine ustada 4 balık oldu kaç hatırla. YouTube kanala reportaj atıp ötmen karşı kıska kıska. Şu dem alışla boyunca neçeyik, balıkçılık neçeyik. Ya ajoyib. Zor oldu mu ahır? Ya yo'q. Uxu oldu mu şunu aytın? Ya. Uxu bo'lmadi, uxlatmadi. Uxlay yo'l. Yani bu fazanlarni qishqirib turgan sezana qarang mana. Hammasi zo'r. Bo'pti, kelavering. Yotib turing, shu yerdamiz xudo xohlasa. Ishlaringizga omad. Rahmat, rahmat. Yemek nasip etsin. Aqtiqlarni bir so'ntirib. Ha, rahmat. Hem bir anda Aha. Üstüne geldin mi? Selçe, yahu selçe etip taşladık ha. Selçe etip, aslında selçesini al bergen bir iki dola ver. Ba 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 tartar bunda boldu. Aranan selçe etip taşladı. Bunu indi свежий reportaj etmesek bo'lmaydi buni. Qancha o'zim olib beraman bu. Istamdan chiqaring. Shola, shola. Chiroylisidan birisi keladi hozir xudo xohlasa. Momentumda o'rding. Men ham to'g'ri kelibman. Olib kelaversa ham bo'laveradi. Ava, ava. O'zini cho'lpisini sig'maydi bu. O'zini cho'lpisini bir ko'rsatib bering. Cho'l. Bu kichkina bu cho'lpi. Bunga sig'maydi bunga to'shni. Ekkan ullini, ekkan ullini. Karasa bor birga. Boyamnikimi ya? Aslan kelaversin. Az meni ko'rib qochadi bu. Patir deydi bu. Açık koy, açık koy, ozgina açık koy. Uzish ham hech narsa emas. Ajoyib narsa. Ondan açık koy axir, o friksiyonni açık koy shuni. Och. Suvni yuzida tutgani keladi. Ha, shuni ozgina tursin. Dim ko'p ochildi o'xshaydi. Shoshma, shoshma. Akka, Ha, akka, qo'shnilar ko'makda yana kelib. akka, akka. Hoppa. Qani axir, qani, qani, qani. Nima deydi bu, nima deydi? Tutmadim, tutmadim deb turadi axir yana so'zi. Ha, cho'lpi bilan deng bo'lib tutdi. Karmanın içine geldin mi? Ajoyib. Nasib etsin. Nima joyi. Zo'r. Ya dolaşıpmi? Mana balıkçılıkımızni Platni ko'limizni 1-buyun ochilish kuni ko'p odamlar o'lchatib ketdi. Endi hozir ko'ramiz, chakila tutgan 4 balıkni chakila gelishini ko'ramiz. Tara qo'yildi axir, nolda hozir, shu turishi. 4'si bormi? Ya 5mi? 4. Qani ko'ring, qani chakila keladi. 4'si 6 kilo 32 4 sazan. Shunda 1,5 kilodan, ha? Kichikroq qolgan, birisi. Ha, birisi kichkinaroq, birisi ulug'roq, shu bilan endi средний atamizdan. Ha. Ajoyib. Ne 70'dan gelindi. Kelaverasizlar şimdi kelib. Endi baliq bozordan olib. Yesak bo'lmaymi deydi Allaba usta. Usta, balıkni bozordan olib yesak bo'lmaymi u baqadan dedilar-da. Ha, bu endi o'zing tutib yeyishni keyfi bor-ku. Balıkçı adama bo'lmasa kunda olib yemak ham qurbi yetadi hammani baliq yeyman desa. Lekin tutgan baliqing yerib ketasan kelmaydi. Ketgandan keyin yeysan. Mazasini ham bir aytasiz xudo xohlasa buni endi. Yana ham keyingi kelganda. Kelamiz ham yana. Ha. Keyingi videolarni ham kutinglar. Xudo xohlasa bir 2-3 kundan video yana ham qo'yamiz. Yana bu yerlarni ham shunday tiyib taqlab turibmiz. Daraxtlarni oqlab, chetida ya mashinalar kirib chiqqanda kirishmaydi. Kengaytirib, chetlarini, tiylarini olib, tozalab, shunday tiyib boratamiz. Ertang bu tarafni oqlab boshlasalar. Kirib kelishini o'zi bir xushroy bo'lib turadi. Şöyle chiqibmi? Bir baho berib o'tinglar. Bunday tabiatni asrash kerak.